Assalomu alaykum hamma-hammaga. Yana bu bola nima chiqardi ekan deyotgan bo'lsangiz kerak. Xullas, aytmoqchimanki, bu kanalda yulduboy videolarni olib, bezuv qilib, ya'ni ovozini o'chirib foydalanishingiz mumkin o'zingizlar kanallaringizda. Mualliflik huquqi bermayman. Berilmagan ham. O'zim 100% o'zim telefonimda olingan videolar hammasi. Keyin bitta narsani aytib qo'ymoqchimanki, monetizatsiyaga ulanmagan kanallar bo'lsa, ularga tavsiya bermayman. Monetizatsiyaga ulangandan keyin qo'ysanglar bo'laveradi. Chunki monetizatsiyaga ulangan ulanishdan oldin qo'yilayotgan bo'lsa, u xato bo'lib qoladi, ya'niki nimasi bo'ladi? Monetizatsiyaga ulayotgan paytda tekshiradi. Men mualliflik huquqi bermagan bo'lsam ham boshqa kanaldan bu video olinganini bilishadi. Nima deydi? Monetizatsiyaga ulamaslik ehtimoli juda ham katta. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar. Monetizatsiyaga ulangan bo'lsa, muammo yo'q. Bu o'zim amaliyotda sinalgan. Agar monetizatsiyaga ulanmagan bo'lsa, tavsiya qilmayman. Mayli, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Ko'rib ko'rasizlar videoni.